Assalomu alaykum qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari akalar. Albatta qo'ylarni zo'rlarini olib keldik, narxi ham bomba bo'ladi. Kanalga obuna bo'lib, videolarga like bosib turib, albatta obuna qo'yish esdan chiqmasin. Shu mana bunaqangi yaxshi qo'ylar arzon narxlarda chiqib turibdi. Inshaalloh aloqaga chiqasiz, ish bitadi. Chorvalarga obuna bo'ling, narx bundan ham zo'r qilamiz inshaalloh. Mana akalar qo'chqorlar. Haqiqiy tiniqlari kelgan. Soni 10 dona akalar, 11 oy, 12 oy atrofida tish buzishga yaqin qo'chqorlarimiz yemini yeb turgan variantlardan yetib kelgan akalar. Xudo xolasa soni 10 dona. Bo'ylari 80 plusda. Xudo xolasa olib chiroyli baraka topadigan, yemini yeb turgan mana bunaqangi bemalol ehsonga ham ishlayveradigan holatda yetib kelgan. Mana akalar. Gazlari uzun-uzun, bo'ylari 80 plus minusda, yedishtlari, sog'liqlari haqiqiy zo'r akalar. Xudo xolasa aloqaga chiqib biroz telefon qilasiz, ish bitdi deb hisoblayverasiz. Narxi ham 5,5 million, unaqa narx yo'q, 5 million ham emas, 5 milliondan ham o'tib beramiz. Bir joyda dangali 4 million 800 ming so'mdan bo'lsa ketaveradi. Kelar, xudo xolasa qo'ydi zo'rlari kelgan. Aloqaga chiqing, gaz uzunlari kelgan. Bir qo'rani 10 donani maza qilib tashlab qo'yib, endi bosaverasiz, xudo xolasa mana. Bo'ladigan variantlari zo'r hammasi inshaalloh. Yedishtilari, sog'liqlarida umuman muammosi yo'q. Aloqaga chiqasiz, inshaalloh ish bitdi deb hisoblayverasiz. Qo'chqor haqiqiy tiniq-tiniqlari, orqalari kelishgan, gazlari uzun. Oling akalar, tavsiya qilaman, xudo xolasa qo'chqorda go'zallari keldi. Puli ham akalar unaqa 5,5 million, 5 million ham emas, 4 million 800 ming so'mdan Toshkentgacha dostavkasini yetkazib beraman. Aloqa chiqasiz, xudo xolasa ish bitdi deb hisoblayverasiz. Qo'chqorlar puliga arziydigan qo'chqorlar kelgan akalar, xudo xolasa. Qarang. Hammasini bo'gazlar uzun-uzun bo'ladigan variantlar. Aloqaga chiqasiz akalar, inshaalloh qo'chqorda haqiqiy puliga arziydigan go'zallari yetib kelgan. Aloqaga chiqasiz, ish bitdi deb hisoblayverasiz. Kanalga obuna bo'ling, like bosing akalar. Xudo xolasa kanalni rivoji uchun bosib turing likelarni. Xudo xolasa ish bitaveradi, narxlar yengillayveradi yana ham. Mana akalar.